2025 millionlik пересыпь lar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat etasizlar. Nima uchun bu qimmat tashlaringiz uchun bu 1,5 tonnalik risollar ham, hamma narsasi заводской, ustidagi qalin profillari qalin ekan. Ag'a, uzunlik necha buni? Uzunlik 4 a? 1,60lik. Ko'raverasizlar, xudo xolasa 25 million deb turibdilar, kelishtirib beramiz deb turibdilar, xudo xolasa. Listlarni ko'rsangizlar, qalin listlardan, qalin profillardan. Tena kelsak, balonlari идеальный holatda, toza, risollar esa заводской o'zi. Amortizatorlar esa Nivaniki deb turibdilar. Yana telanni ko'rib o'tamiz. Состояния sini qalin profillardan urilgan hammasi. Buning uchun ne bahoda desangizlar, bir заводской пересыпь. Xohlasangizlar, yangisini ham yasab beramiz deb turibdilar shinini. Ishlarni ko'ramiz, ishlari pollari. Так, 1,5 tonnagacha javob deb turibdilar. Xudo xolasa garantiyali narsa. Так, arkasına kelsak, nomerlari bor, dokumentlari bor, dokumentlar ham, nomerlarni hammasini berib beramiz deb turibdilar. Свет lar ishlab turibdi. Полностью montajlari mana Niva. Nivaniki. Amortizator Nivaniki. Risollar заводской deb turibdilar. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. 25 million, kelishtirib beriladi, xudo xolasa. To'rt taraf ham ochiladi ekan, to'rt taraf ham gabaritlar uchun вообще zo'r ekan. ГАИ ga javob beradi ekan, xudo xolasa. Bemalol shu yangi центр dan o'zim ko'rganman. Bu рабочий si ishlatilgan, рабочий. Xohlasangizlar, yangisi desangizlar, yangisini ham o'rnatib beramiz deb turibdilar. Mana ko'rsangizlar, o'zlari ishlatilganini bilinib turibdi. Imbellari, nima qo'yib, крючок larni, чтобы yeb tortishlari uchun o'ng'aylatib qo'ydilar. O'zi yengilgina narsa. Так, telanna kelsak, prujinlarini. Так. O'ziniki bormi заводской? Так, telar ham o'ziniki заводской, hamma narsa заказной olingan. Вообще zo'r. Men o'zim ko'rganman, yangi ishlatib yurganlarni. Вообще yumshoqqina. Bir qo'lda boshqaraverasizlar. Yumshoqqina. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat etsa, hozir xudo xolasa taqib, свет larini hammasini ko'rsatib beramiz. Yangilikli брат imiz ishlatganizlari. Xohlasangiz bunda kichikroq varianti bor ekan. Buni ham ko'rsatib o'tamiz, kichkina variantini. 390 150lik. Bu ham заводской etib, balandlik ham 60 bo'lsa kerak bu. 50 mi? Balandlik 50 ekan. Balonlarning состояния sini ko'rsak, yana balonlar нормальный состояния da. Risollari заводской, как заводской risollar. Nivani amortizatorlar ekan bunda, mang. Amortizatorlar Nivaniki. Nomerlari bilan dokumentlari hamma narsasi bor. Portlar yoqib ishlatib berasan. Hamma ishlab turibdi, javobda turibdi. Mana. Hamma narsasi ishlab turibdi, полностью elektrik ishlari bitilgan. Listlari нормальный listlardan urilgan. Bam рабочий, ko'rishlaringiz mumkin, ichi cho'nqir. Bunda nima qatnash mumkin? Bog'larimi, saman ham qatnasangizlar bo'ladi, любой narsa qatnasa bo'ladi. Ham baland ekan, ham otizlar ham direktaveradi ekan bu. Ham baland ekan bu, ham cho'nqir ham ekan. Ko'rsangizlar, yana 50 ichi cho'nqirligi. Og'am, kelishtirib beriladi turibdi bu. Xudo xolasa 14 million. Yo'q, bu ishlatilgan kerakmidi, mana toza kerak desangizlar, xudo xolasa yana tozalanib yasab beramiz deb turibdilar заказ ni. Pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Shu nomerlarga bemalol murojaat etasizlar. Teranni ko'rsangizlar, qalin profillardan urilgan. Kimga qiziqarli bo'lsa, bemalol murojaat etasizlar. Bular rezinka qo'yilgan. Balonlar нормальный состояние da. Самое главное, balonlar yaxshi ekan. Profillar qalin profildan, hamma narsasi заводской o'ratib qurilgan. O'zingiz yasagansiz ustini полностью. Usta o'zingiz. Shopram o'zingiz. Xudo xolasa ishi pastdagi nomerlar urasizlar. Ishini toza xili kerak bo'lsa, yo bo'lmasa рабочий xili kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlar uraverasizlar. Yer nerede joylashgan? Yangilik центр indamiz biz. Yangilik центр ini Lasverani yon boshida, ko'lni yon boshi. Ivanda ko'l yana. Ivanda Lasvera yana, Lasvera yanında. Kelaverasizlar, xudo xolasa shu adres. 2 yil пересыпь lar bor, tirkamalar, ya'ni dokumenti, nomeri hamma narsasi o'zida. Soz holatda. Men tavsiya etaman. Yaxshi ekan, Рабочий bo'lsam, состояние si zo'r. Og'amiz o'zi ishlatib yurgan, yangi sentrda vrach qatnab yurganlar. Haqqi poyi bir краска ekan, bo'ldi. Toza bo'lib turar ekan. Profillari самый главный qalin profildan ekan. Yana bir marta aytib o'tamiz, 25 million, bo'lmasa 14 million. Kelishtirib beramiz turibdilar, xudo xolasa ikkisini. Ko'rsangizlar kichkina joyda ham aylanadi. Uzun bo'lgandan mana kichkina joyda aylanib turibdi mana deb. Yengilgina o'zi boraveradi. Mashina izidan tushib. Men tavsiya etaman, bemalol tungi прицеп lar kerak bo'lsa. Yani ko'rasizlar, kichkina joyda ham aylandi bu yerda. Qiziqarli bo'lsa pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Yana marta aytib o'tamiz, 25 million, banimizdagi esa 14 million. Kelishtirib beramiz deb turibdilar. Конкретный hamma narsasi, risollari полностью заводской profillari. Qalin profildan listlar ham qalindan bemalol ishlataverasizlar, hazini ko'raverasizlar. Tozalar kerak bo'lsa pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol murojaat etaverasizlar. 4 metrlik прицеп imizni ochilishini ko'rdingizlar. Как transformer, aranam bor, yana hamma joyi ochiladi. Bemalol gabarit narsalarni akitaverasizlar. Uzilmi, enini, u illimi ne ko'ramiz. Конкретный hamma joyi. O'zlari satilish uchun emas, o'zlari uchun ishlatgan o'tganlarni hamma narsasini конкретный tuzatganlar. Полный. Kastin yetib ham profillari qalin, самый главный profili qalin. Ha, ko'rsangizlar. Рабочий bo'lsam, lekin profillari hamma narsasi javob berib turibdi, qalinligini deydi. Mana, yengil oldi. Kimga прицеп lar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat etaverasizlar. Pastdagi nomerlarga qoldirib o'tamiz. Pastdagi nomerlarga murojaat etib, bemalol kelishib so'rayverasizlar.